Hurmatli kuzatuvchilarimiz, strapila berdik 5 ga 15lik sarroq qilib ishlatsa kerak. Reka berganmiz, rekalarimiz mana 6 tana maylangan. Xo'p, narxlarni so'rayapsizlar. Telefon nomer chiqarib berganman. Xo'p, bir yo'l aytib ketaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Rekamiz mana shunaqangi toza bo'ladi, sifati zo'r bo'ladi. Material 100% sasna. Narxi 6,5 mingdan berdik. Optim narxda mana. Rekani ko'ryapsizlar. Shipa rekasi. Xo'p, 5 ga 15imizni 185 mingdan beryapmiz. Uzuni 6 metrlik, 100% sasna. Keyin buni ustiga 11lik strapila beryapmiz. 11lik strapilani ko'pchilik so'rayapti. 11lik yonidan olib kelib ko'rsataman. Materiallarimiz bizda 100% sasna bo'ladi. Ana. Uzuni 6 metrlik. Sizga zarur bo'lsa, strapila seroq. Strapilalarimiz 95 ming sotilgan, 88 ming so'mdan 11 ga 3,5 6 metrlikni olib ketaverasizlar. Mana 80 minggacha strapilalar bor, bemalol kelaverasizlar. Poltaxtalar zo'rlari bor. Yonida